Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana 3 ta lyustramizni olib keldik. Hozir mashina bilan olib keldik, mana shu yerga tushirdik. Mana endi buni bu yechib, bo'shatib, bu yerga darvozaxonaga qo'yamiz. Bu Shamsobod qishlog'iga keldi. Hozir mana chekkalarni, hovuzlarni uryapmiz. Bu tomoni qolgan kamgina. Uni davom ettirib, xudo xohlasa. Bu yerga ikkita, narigi tarafiga bitta qo'yiladi. Uzunligi 2,60, eniga 1,30 bo'lgan овальный kosmosimiz. Bu yerda lampochkalari bor. Bu yerdan свет lari yonadi, свет muzıkalari o'rtasida ham yonadi. Xudo xohlasa, kimga mana shunaqangi kosmoslar kerak bo'lsa, ekraningizda telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Shu telefon nomerlari orqali bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Uni dumaloq shakldagi bor, круглый, овальный shakldagisi bor. Kimga qanaqa размер kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz.